بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمات لي قرآن مخلص لارا قرآن أقشنا أرغانامز دي بنام لنجان نوبت تيجي أونلاين درس مزنا دام اترامز بغن بسز لار بلان انشقاق سورة سنة أقلش قائد لارنا أتامز. أولا بار برج لارمز يا Ramazon oyi muborak bo'lsin. Bu oyda qilayotgan va qiladigan ibodatlarimiz, xatmi Qur'onlarimizni Alloh taolo o'zi dargohida qabul aylasin. Darsimiz avvalida Qur'onni tadabbur qilish ahamiyati borasida kelgan hadislar haqida so'z yuritayotgan edik. Ana o'shanday so'zlardan biri Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, unda tadabburi bo'lmagan qiroatda yaxshilik yo'q degan ekanlar. Alloh taolo hammalarimizni tadabbur bilan tilovat qiladigan, uni ma'nosini anglaydigan qorilardan, talib ilmlardan bo'lishimizni nasib aylasin. Demak, bugungi o'tadigan suramiz Inshiqoq surasi. Boshlashdan oldin tilovat qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ إِنَّكَ كَادِحٌ إِلَى رَبِّكَ كَدْحًا فَمُلَاقِيهِ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون
والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت. Demek İza da İda bu okumasılığı gerek. Bu hafta olduğun suralarda ham otudu. Sama da mad muttasil bo'ladi. To'r yoki 5 harakat cho'zishimiz kerak. Kuzatiladigan hato İza sama un shaqqat deb o'qishlik. İza sama un. İza sama. Endi bu yerda shega ihfo qilishlikda kamchilik uchrab turadi. İza sama un bo'lib qoladi. Un shaqqat yoki un bo'lib yega ketib qolish ehtimollari uchraydi. Shega olib kelish harakat qilish kerak. Uni to'la aytib olgandan keyin shega qaytish kerak. Un shaqqat. Va oxirgida t ni hams sifati va shaddasi bilinish kerak. Eng ko'p uchraydigan kamchilik mana shu. İza sama'un shaqqat bo'lib qoladi. Shaqqat yoki shaqqat sun'iy t ham bo'lmaydi. Shaqqat. Inshaqqat. Mana shunday at bo'lishi kerak. Va azinat li robbiha va huqqat. Va azinat uchraydigan kamchilik hamzani va azinat deb yengil aytishlik. Va azinat bu yerda ham demak t-ga e'tibor beramiz. Va azinat li robbiha bo'lib qoladi. Va azinat shamolini chiqarib qo'yamiz. C demasdan. Li robbiha bo'lib p bo'lib qolish ehtimol bor. Li robbiha va huqqat bo'lmasin. Va huqqat bu yerda ham t-ga e'tibor qaratamiz. Va izal ardu muddat. Va izal ardu qalqala bo'lib qolish ehtimoli bor. Va izal ar roni ham bayniyasini va sukunini bildiramiz. Ardu addu bo'lib qolmasin. Addu muddat bu yerda ham tga e'tibor qaratamiz. Va alqat ma fiha va takhallat. Va alqat bo'lib ala bo'lib qolishi mumkin. Va alqat tana e'tibor qaratamiz. Ma fiha va takhallat bo'lmasin. Va takhallat bu joyda ham t at mana shunday tabiiy o'zini shamoli chiqishi kerak tishga urilgandagi sun'iy chiqmasin yoki umuman bilin hamsi bilinmay qolmasin. Va takhallat ham bo'lib qolmasin. Va takhallat ham bo'lmasin. Va azinat li robbiha va huqqat bu oyatimiz takror keldi. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. يا د مد منفصل بس تور چوزب كليت كان اديك بيرد هم تور چوزامز اك هم جايز أيها البمسن يا أيها ج بولشلك اجرب ترده Ya ayyuha yengil aytamiz yana. Ayni paytda hamzani bildiramiz. Ya yuhal insanu bo'lib qolish ehtimoli bor. Al insanu ixfoga e'tibor beramiz bu joyda. Bu kalima ko'p o'tdi oldingi suralarimizda. Innaka kadihun. Innaka kadihun shu joyda sal orasini ajratish kerak. Ikkita bir xil harf kelganda innaka kadihun bo'lib qoladi. Innaka kadihun birinchi kani fathasini to'liq etib olamiz. Keyin ikkinchi kaga o'tamiz. Kadihun, kadihun de bo'lib qolishi uchraydi. Kadihun deymiz. Hun degi tanvinda qalqala bo'lib qolish ehtimoli bor.
كادحون إلى ربك بولب كادح إلى ربك كدحا كاد دانا قلقلة سي اتبع برامس كدحا دا فانا خيدك يالش كريك إخفادة كدحا بولب قماسا فملاقيه بو جايدا مد آرز بار إكي تور آلت جايز إدى بس تور جوزيت كان إديك بو يرد هم تور جوزامس فملاقيه وش دي دين كام تليك فملاقيه بو بقالد عير ملرد عموما جوز المي قالد لكن مد آرز لانا إكي جوز بكليت كان بوسا إكي جوز بقوش جايز فملاقيه yana bir nozik kamchilik bu yerda famulaqi mana zammasi bilinmay qolishi mumkin famulaqi famula mula sal bilinish kerak fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi famma bo'ladi ko'pchilikda famma fa amma hamza bilinsin va mim mushab turamiz mana utiya bo'lib qolish ehtimoli bor nunni qalqalasi bo'lib من بوسن من اوتيه اند بو جويده ايرملرده اوچريديغان كامچيليك دماغده اوخشليك يعني بورونغا كيتيب قالشليغي هاوان مثلا فاما من اوتي كتابه بيمينه اوتيه امس اوتيه كتابه امس كتابه بيمينه مس بيمينه مش بيمينه ده خشوار بولامس مين ده ميم غنالي ون عرسته يه غناسس ونكي نا غنالي اكتا غنالي حرف عرسته بيمينه بقالش احتمال كتلي بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا فسوف بمسن يكي فسوف بمسن فسوف يحاسب حسابي بولب غنى كيت ماسلك احتمال اوچريده حسابي غنى الادغام بولده يسيرا يسيرا بولب يه اقلب قمسن و يسيرا بولب اخر ده را حمزه هم بقمسن يسيرا ران يوهان قلمان ديب يسيرو هم اوچريده رو ديب اوخ قويشليك وينقلب إلى أهله مسرورا و بمسن و بولده ينقلب بولب انجيشك بوقو مسن ين امس ين يوغان قلمس قف يوغان بغان ليو چون اخفان هم ينقلب إلى أهله بو يرده هم مد منفصل بار تور حركت جوزمز شون دي كليوت كان لغمز اوچون إلى أهله هدا رخوا بار أهله بسبو ميد أهله أهله أزيغنا سرقال ترب اوتامز مسرورا سين ده هم رخوا بار مسرورا بمسن مسرورا مسرورا وَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ وَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بنا آية بوتيك فَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ تكا وَرَاءَ أبو مسن وَرَاءَ يوان قلع من ديب وَرَاءَ يوكي وَرَاءَ اُچرب تراد وَإِنْجِشْكَ رَاءَ يوان وراء ظهره معنى شو جايدة ارغونة هاگه برامس ظهره ديگه حمزهگه برب قويش خالتلار اوچريده نتيجة ده اظهره كوخش قولد وراء ظهره قلين وراء ظهره امس وراء ظهره وراء ظهره ا بیاخده خالش کریک ورا آنکه او حمزه اظهری که اخشب قمسن اینده بو یرده نازیک
ko'proq ishlashimiz kerak bo'ladi. Zo va ro adohrih bo'lib qoladi. Do. Zo sirg'alib chiqsin. H ni sirg'altiramiz rohova bo'lganligi uchun va ingichka qilamiz. Voni yo'g'ini urib zohrih bo'lmasin. Voh. Voni o'zi yo'g'on h ingichka. Zohrih. Zohrih. Mana shunday. Zohrih bo'lib qolsa bo'lmaydi. فسوف يدعو ثبورا فسوف بمسن يكي فسوف بمسن لابمس زمة دقاب كتب فسوف إمس فسوف يدعو يدعو بقالش اختمال بار دالنا قلق لسي اعتبار بينامس ثبورا ثنا عيتب كين اون عيتامس ثو ثو Zammada aytsak yo'g'on bo'lib qoladi. Fubura bo'lib. Fu. Subura. Wa yasla sa'ira. Wa yasla eng ko'p uchraydigan kamchiliklardan biri. Wa yasla sodni qalqala qilib, hamzammaga moyil qilib aytishlik. Wa yasla sukun qilib ushaymiz. Wa yasla va yasla bo'lib ingichka bo'lib qolmasin, lekin sodni yo'g'on qilaman deb ye ham yo'g'on bo'lib qolmasin. Va yasla emas, va yasla sa'ira. Sa'ira deb uchib turadi. Yeni o'qib qo'yishlik sa'ira emas, sa'ira mad qilamiz. Sa'i, sa'i emas, sa'i. إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا إِنَّهُ بوب قالش اختمال بار چونكي نون بيار دا غنالي وشاب ترامز تشديد لي بغان لي وچون وشندن أجرامي هون دا هم قب كتشي ممكن إِنَّهُ أغزدن كَانَ فِي أَهْلِهِ فِي مد منفصل أَهْلِهِ بومسن أَهْلِهِ sirg'altirib o'tamiz. Masruro u yuqorida ham o'tdi. Masruro bo'lmasligi kerak. Masruro va bir xil cho'zilsin. Ruro ikkalasi bir xil cho'zilishi kerak miqdori. Masruro bo'lib bittasi ko'p, bittasi kam bo'lsa bo'lmaydi. إِنَّهُ ظَنَّ أَن لَّن يَحُورَ إِنَّهُ نَأَتِك ظَنَّ بقمسن ظَنَّ ظَا بو yerda izg'i ظَنَّ nunni ushlab turamiz أَن لَّن يَحُورَ أَن degan lay g'unnali bo'ladi أَلَّي deb o'qish uchrab turadi. Allay yahur emas, allay yahur. Yahu mad oriz bo'ladi. Yuqorida famulaqih ta qancha cho'zgan bo'lsak, bu yerda ham xuddi shuncha cho'zamiz. Biz 4 cho'zayotgan edik, hozir ham 4 cho'zamiz. Roni tafhim qilib sukun qilamiz. Allay yahur. Kuzatilgan kamchilik yahuri qalqala qilib qo'yishlik. بلى إن ربه كان به بصيرا بلى ده مد منفصل بار إن أشبتر أمس ربه ربه بقالش ممكن كان به بصيرا بيردين ده بصيرا بقالش ممكن صابني يوغان قلمان ده بهم يوغان بقاله ده با إنجيش كه lekin bani ingichka qilaman deb basiro bo'lmasin. Basi ba ingichka si yo'g'on. Va bu joyda ham yeni o'qib qo'ymaymiz, madga aylanib ketadi. Basiro bo'lmasin. Basiro. Basiro. Fala uqosimu bishafaq. Fala da ham mad munfasil bor. Yuqoridagilarni qancha cho'zgan bo'lsak, shuncha cho'zamiz. Uqsimu bo'lib qolishi mumkin. Uqsimu qofni qalqalasini bildiramiz. Uqo. Uqosimu bishafaq. Bu oxiridagi qalqala ham bilinishi kerak. Bishafaq bo'lib qolmasin.
بالشفق والليل وما وسق. ذا الليل بو مثلا، والليل وما وسق بو قالش ممكن، وما وسق وو نحن بالرمز وآخر دقيقة قلقلقة يعني اعتبار برمز وسق. والقمر إذا اتسق، ولا قمر بولب لام قلقلب قمسن ذل هم بمسن. والقمر إذا اتسق قف كإتبار برمز قلقلة سيئة. لتركبن طبقا عن طبق. لتركبن اشرب ترى لتركبن امس لتر ريغن اين بيتق القلب قمصن. لتركبن اشرب لتركبن امس لتركبن طبقا بقالش ممكن طايغن قافيغن ارست ب انجلش طابقان ب طابقان نون بو yerda izhor qilamiz. Anda esa ixfo qilamiz. Ayni paytda to yo'g'on bo'lganligi uchun an tobaq bo'lib qolmasin. An au yo'g'on qilamiz ixfosini ham. An tobaqo. Tobaqo bu yerda ham demak qofning qalqalasiga e'tibor qaratamiz. فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Bu yerda endi qalqala bo'lib qolish ehtimoli bor bu oyatda. فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. لَهُمْ emas لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ bo'lib qolishi ham mumkin. يُؤْ لَا يُؤْمِنُونَ نُون g'unnasiz chiqadi. لَا يُؤْمِنُونَ bo'lib qolmasin نُون chunki ikkita nun g'unnali orasida vov g'unnasiz. Va iza quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun. Va iza bo'lmasin va iza quri'a. Bu yerda ko'p uchraydigan kamchilik hamzani yega aylantirib olishlik. Quri'a emas quri'a. Alayhim va ayni paytda hamza bilan ayn ajralish kerak. Ayrimlarda bunisi ham ayn bo'lib qoladi yoki aksincha quri'a alayhim bo'lib ayn ham hamza bo'lib qolishi mumkin. Quri'a alayhimul qur'anu al qur'anu lam bilan roni qalqalasiga e'tibor qaratamiz. Qalqala bo'lib qolmasin. Alayhimul qur'anu bo'lib qolishi mumkin. Alayhimul qur'anu sukun. La yasjudun. Bu yerda jimda jahr sifati bor. Ana o'sha jahr sifati singa urib ketib qolishi mumkin. La yasjudun. Eshitib turamiz shunday o'qiganlarni ham. La yasjudun yaz bo'lib qoladi. Yoki aksincha sinni hams, ya'ni jarangsiz sifati bor. Jingga urib che bo'lib qolishi mumkin. La yasjudun. La yasjudun uchrab turadi mana shunday o'qishlar ham. Ikkalovini ham sifat o'zida qolsin. Sinni jarangsizligi o'zida, jimma jarangligi o'zida. La yasjudun. Endi bu oyat mana shu va iza quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun sajda oyati hisoblanadi. O'qigan yoki eshitgan inson yodimizdan ko'tarilib qolmasin. Bir marta sajda qilib qo'yamiz. Tilovat sajdasi. Balillazina kafaru yukazzibun. Bu yerda z-larga e'tibor qaratamiz. Z yoki d bo'lib qolmasin. Balillazina emas, balillazina kafaru yukazzibun emas, yukazzibun. Wallohu a'lamu bima yu'un. Wallohu emas, wallohu, wallohu ham emas. Lomni ko'p aytganmiz, v ham bo'lib qolmasin. Wallohu tiniq chiqish kerak. Wallohu. Alloh lafzida ko'pchilikda o'sha h yoki zammasi bilan yoki o'zi chiqmay qolish holati uchraydi.
والله أعلم قرين، والله أعلم بقلان، والله مكملة السن، والله أعلم أعلم هم مثلا قلقلة هم مثلا أعلم بولب أعلم بما يوعون بو يرد أجري ديان كامشليك دماغ ده يوعون ديشليك يوعون ومد أرز آخر ده شنو إتبار خلات أمس. فبشرهم بعذاب أليم. فبشر ده ر ترقيق بلد فبشرهم بقى مثلا يكي قلق لهم بقى مثلا فبشرهم سكون قلب أتامس بو يرده دمك إخفاء شفافي بولاده وشاب ترش مسكيرك فبشرهم بعذاب بن جرنجنا شد سنة بالدرامس بعذاب أليم بعذابنا أليم بولب بنا قلقلة بقى مثلا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. بونغو أخشاش آيات تين سورة لارد أوت كان يعني بربار تكرار بسدا قسقرا قلب أيتامس إلا الذين بمسن إلا الذين آمنوا وعملوا آمنوا بولب ذاكي كرش كيت خمسن آمنوا ما تقلب بالدرب قوش مسكيريك إن كوب أجري ديان كامشليك معنى شو نون دا غن نبار ماد دا يوخ وش نون غن ناس ماد جهام أتو كيت قالش ليه آمنوا آمنوا إماس آمنوا وعملوا نص قاني النص إماس النص بيرد هام غدنا كيت قالش أجري بترده وعملوا لو نو إماس لو وعملوا الصالحات صالحات لا بقولش ليك صالحات كسرة بالدرامس لهما ولا قلقلة بقولش ممكن لهم أجر جيم قلقلة سن يحسب بالدرامس أجر ولا تشي بقماسن بيغدا قلقلة بقولش وشرب تراده أج ده قلقلة قيامز كين رونا بولب نون هم قلقلة بقولش ممكن أجرنا غير ممنون بولب ممنون حتى ميم هم ممنون إمس أجر سكون قلامس غير ينس رات رمس ممنون مم بين ياسن بالدرامس نون نون ملام ميم مختار بالخر بو جاي ده هم ممنون بقالش كوب اوچريدي چونكي بو يرده همسه غنالي حرفلردن تشكيل تابكن بيتا وو يعني مد حرف غنسس شون حسابيگه همسه غنالي بوگنلي وچون مد هم غنالي چقشليك احتمالي جدا كوچلي شونكي اعتبار قرات قيامس ممنون بوسن ممنون بوماسن و مد آرز دمک کم قنچه چوزب گلید کم بسه و شنگر آیا قلده اکی تور آلده دمک حاضر که شلردن ایبارت آگل لرنه قنگ رو غیلان کتب قلمز او قش دوام ده بسه چی حرکت قلمز السلام علیکم السلام علیکم علیکم السلام بخورو زن هم بخورو زن باش دورین أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدها فملاقيه
فأما من أوتي كتابه ويمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا تسق لتركبن طبقا عن طبق. فما لهم لا يؤمنون. فإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوقون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. yaxshi maxrajlaringiz, tajvidlaringiz juda ham yaxshi mashq qilgan ekansiz joy-joyida. Faqat endi o'sha yodlamaganingiz uchun yoki mustahkam bo'lmaganligi uchun ayrim joylarida cho'zishlarda asosan xato bo'lib qoldi. Endi eshitib turasiz. Oldin o'sha cho'zishlarga qaraydigan bo'lsa, 7-oyatda fa amma, birinchisi 4-oyatda ekan. Va alqat ma fiha bo'lib qoldi. Ma fiha cho'zib qo'ying o'sha joyga. Keyingisi o'sha 7-oyatda fa amma man utiya bo'lib qoldi. Utiya cho'zing. Keyin utiya kitabahu va yaminih bo'lib qoldi. Adashib ketib qoldingiz. Bi yaminih. Xo'p, keyin va devordingizda 9-oyatda va yanqalibu ila deb va yanqalibuni cho'zib yubormang. Endi bu to'g'ri, ani keyingisini o'ylab turish uchun cho'zilib qoldi shekilli, shunaqa bo'lmasin. Xo'p, 10-oyatda va amma man utiya kitabahu va ra'a zahroh bo'lib qoldi. Zahrih din ri. Ra bo'lib qoldi-da. Xo'p, keyin 18-oyatda val qamari iza tasaqmas izat tasaq ulavoring tega. Xo'p. Keyin oxirgi oyatda illallazina amanu va amilus solihati lahuma falahum dordis. Fa qo'shilib ketib qoldi. U nariyoda Vattin surasida falahum ajrun keladi, o'shanga adashtirib qo'ydingiz. Hozircha cho'zishdagi kamchiliklaringiz shu, shularni to'g'irlab qo'ysangiz bo'ldi. Endi bir ikkita tajvidiylar bor. Masalan, idas sama un shaqqotmas, un bu endi sal murakkabroq, shayga olib kelish kerak. Keyin latarka bunda bo'lib qoldi. Latar emas, latar rini yo'g'on qilib qo'yamiz. Fabashirhum bi'azabin ushab turamiz. Sal ushalmay o'tib ketib qoldi. Asosiylari shulardan iborat. Maxrajlaringiz yaxshi ko'rsatmasin. Rahmat. Salomat bo'ling. Alloh ziyoda qilsin. Xo'p. Namangandan Doniyor. Doniyor qoriga boshlayvering. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Idza as-samaa'u shaqqat. Wa
وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتقلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرأ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق الله العظيم. Ey şey maşallah. Judayam zor. Hammasi tajvidlaringiz ham. Oxirda bitta 24-chi oyatni boshqatdan o'qing-chi. Fabashir. Fabashirhum bi'azab. Fabashirhum bi'azab. O'shatda. Fabashirhum degan mimda nima bor? Fabashirhum bi'azabin alim. Ey yashin, qolgan hammasi qoidasi bor edi. Ha, ifosha fa yubordi. Ushlab turish kerak. Aha. Yaxshi. O'qishlar to'g'ri qilindi. Ko'stemasin mashalloh, Doniyor qoriqa juda ham yaxshi. Ha, zo'r. Ko'stemasin. Rahmat. Salomat bo'ling, Alloh bardavom qilsin. Bo'pti, rahmat qoriqa. Sog'ing. Ha. Qashqadaryodan Abbos so'rayapti. Abbos qoriqa. Ha. Boshlavering. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق
لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقًا فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُكَذِّبُونَ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُوعُونَ فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ صدق الله العظيم. هي ياسين بارك الله جدا يحسن أوازيزم مخرج لاريزم خب ayrim joylarda o'zi tiniq yaxshi o'qir ekansiz, arzim ayrim joylarda g'undaga ketib qolar ekan. Bismillahir rohmanir rohim demay, rohim, rohim. Xuddi shunga o'xshab yu'un bo'lmasin, yu'un, yu'un, ru. Yukazzibun da ham xuddi shunday, yukazzibun. Xo'p, keyin 6-oyatda o'sha boya aytib o'tdik, darsimizni tushuntirayotganda tez, ayniqsa tez o'qiyotgan paytda ikkita harf yo bir xil harf yonma-yon kelganda sal ajratishga harakat qilib xotirjam o'tish kerak. Masalan, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila robbika kadahan, qani kkk bo'lib qolyapti-da. Ha, tushundim. Sal sekinroq o'qiysiz, o'sha ka birinchisida, birinchi kada innaka kadihun ila robbika kadahan, mana shunaqa. Sizga innaka kadihun robbika kadahan qoldi. Xo'p, fasawfa yad'uda dal yaxshi qalqala bo'lmadi. Fasawfa yad'u thubura 11-oyatda. Xo'p. Keyin 24-oyatni o'qing-chi siz ham. Fabashir fabashirhum bi'azabin alim. Siz ham o'sha yerda fabashirhum bi'azabin alim. Yaxshi. Keyin mad mufassillarni siz cho'zmadingiz, faqat fala uqsimu deb sal ko'payib ketdi. Fala uqsimu bo'lsin. Bir xillashish kerak. Umuman olganda juda ham yaxshi ko'z tegmasin. Barakalloh. Alloh bar davom qilsin. Alloh razı olsun. Sizdan dolar bexta. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, Alloh razı olsun. Xo'p. Başta olayım kareke. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ semâ'un şakkat ve azînet li rabbihâ ve hukkat ve izel erdu muddet ve elqat mâ fîhâ ve tehallet وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثقوبا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Ey Yasin, Muhammad Yusuf. Yaxshi, o'qishlaringiz ko'z tegmasin. Ayrim mulohazalarimiz. Tilaringiz yaxshi chiqyapti. Faqat o'sha va azinat ikkita joyda ham va azinat li robbiha bo'lib qoldi. Va huqqat da qanday chiqqan bo'lsa, va azinat da ham shunday chiqsin. Xo'p. 6-oyatda ya ayyuhal insanu innaka kadihun ha kadihun eshitilmayapti h yumshoqhaga o'xshab chiqyapti davomida ham ila robbika kadahan mas kadahan hani bildiring h fa mulaqih talika h bo'lib qoldi fa mulaqih bo'lish kerak xo'p o'sha o'rni alishib qoldi fa mulaqih da yumshoqha qiling kada handi o'rtacha. Keyin 7-oyatda fa amma man utiya ko'p cho'zvordingiz, sal kamaytirib qo'yasiz. 10-oyatda ham waro'a zahrihda zahri o'sha o'rtacha h bo'lib qoldi. Yumshoq h qiling, xo'p, zahrihda. Xo'p, Muhammad Yusuf qoraki 11-oyatni bitta o'qing deb boya aloqa sal kesilib kelganiga eshitilmay qoldi. 11-oyat fasawfa yad'u suburan. Yaxshi. Xo'p, keyin 13-oyatda innahu kana fi ahlihi bo'lib qoldi. Fi ni cho'zing. Xo'p. Chunki madmun faslda tepadagi 6-oyatdagi ya ayyuhal insonda qancha cho'zgan bo'lsangiz, fi ni ham xuddi shunaqa cho'zing. Chunki undan keyingi fala uqusimuda ham cho'zgan edingiz. Shuning uchun fi ahlihini ham cho'zib qo'yasiz. Xo'p. Oxirgi oyatni o'qing-chi. 25. Innallazina amanu va amilussolihati lahum ajrun ghayru mamnun. Hozir sal yaxshi chiqdi. Boya illallazina deb lani ko'p ushab qoluvdingiz. Keyin 8-oyatda ham bor ekan. 8-oyatni o'qing-chi. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Yaxshi. O'sha yerda boya sal fasawfa deb cho'zvorgan edingiz, hozir cho'zmadingiz, yaxshi. Lekin yasirada sal yasira si sod aralash chiqyapti. Yasidin yasira. Yasira. Ey Yasin. Qolgan hammasi joyida ko'z tegmasin. Muhammad Yusuf. Rahmat. Alloh ziyoda qilsin. Salomat bo'ling. Shu bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Keyingi darsimiz xudo xolisa yana chorshanba kuni 14:00 da Mutaffifin surasini yarmini o'tishga harakat qilamiz. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته